derazan yoniga qo'ndi kabutar. Ilkida uroqliq maktub bor edi. Senga boqib turgan ma'yus ko'zlari shu onda nedandir umidvor edi. Sen esa pardani yopib qo'yding jim. O'sha men edim-ku. O'sha men edim. Ko'chaga chiqdim men, bog' aylangani. Daydi shamollarday xayolim tarqoq. Bog' kezib yurardim. Shunda nogahon oyog'im ostiga tushdi bir yaproq. O'sha yaproq bo'lib sochilgandikim. O'sha men edim-ku. O'sha men edim. Bog'da gullar terdim avaylab asta. Nogoh qo'llarimga sanchildi tikan. Nozik qo'ling bilan sug'urding uni, deding. Shunday gulda tikan bor ekan. Senga talpingandi shu tikan gulim. O'sha men edim-ku. O'sha men edim. So'ng qaytding uyinga o'y surib sokin. Deraza yoniga qo'yding gullarni. Tin olmoq dardida cho'kding to'shakka va yig'lab o'qiding o'tgan kunlarni. Kimnidir o'yladim, ko'zlarim simsim. Balki u sen eding, o'sha sen eding.